Assalamualaikum aziz yurtdosh qo'zlari va kanal obunachilar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, notifikatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqni chalib qo'yishni unutmang. Biz chiqargan videolarni birinchilardan ko'rib ko'rasiz. Mana sizlarga mana 700-800 kilo keladigan buqalarni ko'rsatyapmiz. Bular sotilmaydi. Ko'pchilik kommentariyada yozyapti, narxini aytmasang nimaga video chiqarasan deb. Akalarim, narxini aytmaganimizni sotuvchilarni o'zi narxlarini aytmaydi. Kelsa ustiga gaplashamiz deb. Mana shu videoyimizga 70 ta like yig'ib bersangizlar, xudo xohlasa mana shu videolar mollarni to'liq abzorini qilib ko'rsataman. O'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiringlar.